Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mana şu nabiralarını köyünü üçün üyge kirip tör ayakla yürüberardı. Ot bulup tüye bulup yürüberardı. Bu nabiraları Peygamberimiz oyun damarından çap damarından gelip asılı minvalışardı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e. Buradalar ıssız canımız gibi fikir kıp göreli de. Seyyidul Halk, Habibul Hak, Hatamul Anbiya vel Mursalin, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tör ayakla nabiralar için yürüberi yaptı uyda. İşimiz köp, çarçap kegenmiz, bantmiz, deyimiz. Resulullah'ın taşvişçeli taşvişimiz var mı bize? Resulullah üyge kirgende mükemmel ata boyanlar. Bak nereka, bak çak, namal valemi. Öçür, açık bollar yine. Bu siz bilen bizden sadır bol adıyanlarsa. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akibatu lil muttaqin. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنس بن مالك رضي الله عنه خدنا رواية قلنا هذا وكشيت هذا كلنا برده رسول الله صلى الله عليه وسلم لن برجع وترار ديك رسول الله اتلار حاضر سلارده قال ديلار يا أهل الجنة بوجان بركشة كرده قرب ترودك Ansarlardan bo'lgan bir kişi tahorat qilib, tahorat suvlari qo'llaridan, yuzlaridan oqqan holatda kirib keldi. O'tirdi. Ertasi kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yana aytdilar, "Hozir sizlarni oldinglarga jannatiylardan bo'lgan bir kishi kelib o'tiradi" dedi. Sahobalar qarab turishdi, kechagi odam kirdi. Qo'yingki, 3-chi kuni ham payg'ambarimiz shunday deganida mana shu odam kirib keldi. Abdulloh ibn Amr ibn al-As Amr ibn al-As'ning oğlu Abdullah bu adamı nima ishi bor ekan onu jannatga qilgan deb bilmoqchi bo'lib u kishini uyga bordi-da salomlashib kirib o'tirib otam bilan jinni tortishib qoldik kelisha olmay qoldik shu bir ikki kun sizni yuzda turtursam u kishi rozi bo'ldi bu kishi unaqa ata aytilgan olgan odam emas bu Abu Bakr emas Umar emas yoki Xolid ibn Valid emas oddiy bir musulmon odam 3 gün haligi kişinin uyida Abdulloh ibn Amr ibn al-As mehmon bo'ldi. Qarasa, hamma qatori bir xil ish, namozga chiqadi. Ayrim kechalari tahajjud o'qiydi, ayrim kechalari uxlaydi. Xullas, ortiqcha biron bir amalni ko'rmadi. Jannatiligiga sabab bo'ladi degan. So'ngra 3-chi kun ketayotganida Abdulloh ibn Amr ibn al-As, "Birodar, men otam bilan tortishmagan edim. Faqat Rasululloh sallallohu alayhi vasallam falon deganida 3 kun siz kirib keldingiz paydarpay. Qanaqa ishi bor ekan biz bilmaydigan, uyida qiladigan yoki kechasi qiladigan o'sha amalini ko'ray, men ham shu narsaga bir amal qilay degan ma'noda sizning yuzga keldim. Qarasam oshiqcha ishingiz yo'q ekan. Hamma qatorlar ekansiz." deganida u kishi aytdi, "Siz ko'rgan oshiqcha amalim yo'q shunaqa" dedi. So'ngra Abdulloh ibn Amr ibn al-As chiqib ketayotganda aytdiki, "Birodar dedi, to'xtang dedi. G'ayra anni la ajidu fi nafsi li ahadin minal muslimina ghishan va la aqsadu ahadan ala khayrin atohullohu iyyahu. Faqat dedi, biron bir musulmonga nisbatan qalbimda bir adovatim yo'q va Alloh unga bergan ne'matga hasad qilmayman" dedi. Abdulloh ibn Amr ibn al-As ehtimol shu amal bo'lsa kerak degancha chiqib ketdi. Demek kişinin kalbida hasadni yo'qligi, musulmon birodarlarga nisbatan qalbini sof bo'lishligi, g'illag'ashlikda bo'lmasligi shu kishini jannati bo'lishiga sabab amal qilib ko'rsatildi. Demek bu katta narsa. Demek bu katta narsa. Hasad. Ota o'zini farzandi hasad qilayotgani yoki qilmayotganiga e'tibor bermaydi. Ota-onasini mehri kichik ukasiga o'tib ketayotganligini ko'rgan paytda yosh bolaning qalbida bir tuyg'u paydo bo'ladi. Bu tuyg'u uni qalbini kemiradi. Bu tuyg'uning nomi hasad. Hasad nima? Hasad boshqalarda bor bo'lgan ne'matni yo'q bo'lishini xohlashlik. Alloh taolodan qalbi uzoq kishining qalbida hasad o'rin oladi. Kim hasadgo'y bo'ladi? Allohdan uzoq bo'lgan kishi.
Bir birodaringizda ne'matni borligini ko'rsangiz, u davlatmidi, mansabmidi, ilmmidi, farzandmidi, nima? Ana shu ne'matni borligini va uni ziyodalashib borayotganligini ko'rsangiz, hamda shu ne'matni unda yo'q bo'lmagan holida sizga ham kelishligini xohlashligingiz havas deyiladi. Ammo unda yo'q bo'lib turib sizga o'tib qolishini xohlashligingiz hasad deyiladi. Demak, hasad bir narsa, havas ikkinchi narsa. Hasadgo'y odam Alloh taoloning hukmiga qarshi chiqayotgan odam bo'ladi. Ya'ni Alloh bir bandaga falon narsani berishini xohladi, hukm qildi, berdi. Endi siz uni ko'rib turib, unda yo'q bo'lishini xohlayotgan paytingizda Allohning hukmiga qarshi chiqqan odam bo'lasiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, muttafaqun alayh bo'lgan hadis Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan. La hasada illa fisnatayn. Rajulun ataahu Allohu malan fa huwa yunfiquhu minhu ana al-layli va ana an-nahar. Faqat ikkita o'rinda hasad qilish mumkin. Bizi tilda endi havas desek to'g'ri bo'ladi. Faqat ikkita o'rinda ikki kishiga havas qilish mumkin. Bir kishiga hasad qilish mumkinki, havas qilish mumkinki, Alloh unga mol berdi. Mana shu kishi moli dunyosini Allohning yo'lida kecha kunduz sarf qiladi. Varajulun atahullohul Qur'ana fa huwa yaqumu bihi ana al-layli va ana an-nahar. Yana bir kishiga havas, hasad qilsa bo'ladi. U kishi kim? Alloh unga Qur'on bergan, u kecha kunduz Qur'onni tilovat qiladi. Mana shu ikkala odamga hasad qilsa bo'ladi. Ya'ni nima qilsa bo'ladi? Havas qilsa bo'ladi. Hasad shunday bir kasalki, hasad qilayotgan odamni o'zigagina zarar bo'ladi. Qarang, bir inson ikkinchi insonga hasad qilayotgan paytda unga zulm qilyapti, lekin o'zi ham xuddi mazlumni singari turibdi. Qaytarib aytaman. Zolim o'zi mazlum bo'lishi mumkinmi qilayotgan zulmi sababli? Mumkin. Odatda ursangiz, narigi zulm ko'ratasiz, zolimsiz, siz zarar ko'rmaysiz, faqat uryapsiz uni. Molini tortib oldingiz, unga zulm qildingiz, unga zarar bo'ldi, sizga zarar bo'lmadi. Ammo hasad bilan boshqaga zulm qilayotgan paytingizda ko'proq o'zingizga zarar qilasiz. Hasad go'yini, hasadi faqat o'zini qalbini kemiradi. Qaytaramiz, birodaringizda bor bo'lgan ne'matni ko'rib, unda yo'q bo'lmasdan turib, sizga ham u ne'matdan kelishligini xohlashligingiz havas, ammo undagi ne'matni yo'q bo'lib turib, unda sizga kelib qolishligini xohlashligingiz bu hasad. Inshaalloh, yosh bolalarda hasadni paydo bo'lish sabablari va ularni yechimini ko'rib chiqamiz. Yosh bolalarda hasadni paydo bo'lish sabablari. Endi kattalar tushunarli endi. Sizda yo'q narsasi bormi? Hasadingiz kelaveradi. Menda ham bo'lsa edi, unda bo'lmasa edi. Endi yosh bola qanday hasad paydo bo'lib qoladi qalbida? Birinchidan, uyga kelgan oilaning yangi a'zosi, ukasi mana shu farzanddan ota-onaning e'tiborini tortib olishidan bo'lgan qo'rquv bolani qalbiga hasadni olib keladi. Birinchi bola edi. Otani ham, onani ham butun diqqat e'tibori shu bolada edi. O'pib berkalatilayotgan shu bola, sovg'a olib kelinayotgan shu bola, boshga qo'yilayotgan shu bola. Ya'ni bitta shuniki edi. Endi ukali bo'ldi. Mehr bo'lindi. Balki kichigiga ko'proq bo'linib ketadi odatda. Mana shunday holatda ota-onalar qanday ish tutish kerak? Ulamolar aytishadiki, ikkinchi farzand keldimi? Birinchi farzandga bo'lgan e'tibor, mehr, inoyat ikki barobar ko'rsatilishi kerak. Avvalgidan ko'ra ko'proq mehr berish kerak birinchi bolaga, toki sezmasin mehr ukasiga o'tib ketganligini. Toki mana shu narsa uni qalbiga hasadni olib kelmasin. Odatda qana bo'ladi? Kichkina kelgandan keyin katta o'z-o'zidan katta bo'lib chekiga surilib qoladi. Odatda ko'rgan mehrdan ajralib qoldida, ukasi olib qo'yganligini ko'rib turib, ukasiga nisbatan qalbida hasad paydo bo'ladi. Bolaning qalbida hasadni o'zlari sezmagan holda paydo qilib qo'ymaslik uchun otalar farzandlariga bir xil e'tibor qaratishlari kerak. Ulamolar aytishdi, kattasiga ko'proq mehr ko'rsatishlik kerak. Odatda kichigi boshga qo'yiladi.
Aytdi, bu beqas bo'ladi. Insonda tabiati shunaqa, kichkinasiga moyil bo'linaveradi. Lekin musulmon ota xushyor bo'lishni kerak bo'ladi. Kattalariga yoki boshqalariga zulm qilib qo'ymasin. Bittasiga tabassum qildi, ikkinchisi ham tabassum qiladi. Bittasini quchoqlab bag'riga bosib peshonasini o'ptimi, ikkinchisini ham shunday qiladi. Albatta, albatta. Agar beparvo bo'linadigan bo'lsa, bolani ko'yini cho'kadi. Hozir biz aytayotgan hasad qalbida paydo bo'ladi. Musulmon ota, uni qo'lida risolat bor. Uni yelkasiga yuklatilgan vazifasi bor. Alloh taolo mana shu musulmon erkakni shu xonadonga o'zini xalifasi qilib tayinladi. Bu ota Allohning hukmlarini mana shu xonadonda tatbiq qilishlik kerak. Endi u talabni bajarish uchun, bu mas'uliyatni ado qilishlik uchun ota ko'p mehnat qilish kerak. Doim o'zini kontrol qilib turishlik kerak. Endi o'zi xolaga muomalasini qilayotgan otaga mashaqqat emas, xolaganini qiladi, ketaveradi. Bir bolasi gapirsa, diqqat qilib quloq solinadi, gaplarini muvo qilib erkalatiladi, gaplarini yaxshi ko'rib qaytarasiz, qara mana qa deyapti deb. Yana bittasi gapirsa, jim tur, jim tur. Bir narsaga bor deb turib, hasadni biz o'zimizni qo'limiz bilan joylab qo'yamiz farzandlarimizni qalbiga. Mo'min kishi Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning axloqi bilan axloqlanishligi kerak. Astag'fir billah. Fa va robbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Agar ota bolalarini mana shunday ayriydigan bo'lsa, bu u tomondan juda katta xato. Bu gunoh bu. Parvardigoringiz nomiga qasamki, albatta ularning barchasidan qilib o'tgan ish amallari haqida so'raymiz. Mana shu ishimizga ham javob beramiz Alloh taolodan. Bolalarga bir xil muomala qilmaganligimiz uchun. Faman ya'mal misqala zarratin khayran yara va man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Kim zarra misqolichalik yaxshilik qilsa, qiyomat kunida o'shani ko'radi. Kim zarra misqolichalik yomonlik qilsa, uni ham qiyomat kunida ko'radi. Tushunarlimi? O'zichi akalar, ukalar, uyimizda ish yetarli bizga. Allohni rozi qilaman degan g'amimiz bo'lsa, Allohning kalimasini oliy qilamiz degan g'amimiz bo'lsa, uyimizda yetarli o'zi ish. Xotin bilan qilayotgan muomala, aka-uka bilan qilayotgan muomala, ota bilan qilayotgan muomala, farzandlar bilan qilayotgan muomalani isloq qilsak-chi, shu bilan ovora bo'lsak, boshqa narsaga vaqtimiz qolmaydi bizga. Uyimizda o'shuncha muammo. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xulq bilan birodarlar xulqlanishimiz kerak. U zot sallallohu alayhi vasallam odil zot bo'lganlar. Qarang, odilligini Rasulullohni. Rasululloh faqatgina farzandlarga bir xil muomala qilmayapti, butun ummatiga nisbatan bir xil muomala qilyapti. Innama ahlaka bani Isroila annahum kanu idza saraqa fihim ash-sharif tarakuhu. Rasululloh aytadilar, Oyisha onamizdan rivoyat qilingan hadis muttafaqun alayh. Albatta dedi Rasululloh, Banu Isroilni halok qilgan narsa shunday ediki, agar ularning orasida hurmatli, sharafli kishi o'g'irlik qilsa, qo'yib yuborishar edi. Va idza saraqa fihim az-zaif aqamu alayhi al-hadd. Endi zaif, bechoraroq, sharaf unchalik baland bo'lmagan odam o'g'irlik qilsa, jazoni qo'llashar edi. Mana shu narsa Banu Isroilni halok qildi. Adolatsizlik bo'lganligi uchun. Wa imallohi law anna Fatimata binti Muhammad saraqat laqata'tu yadaha. Allohga qasam deyapti Rasululloh. Agar Fatima binti Muhammad o'g'irlik qilsa, albatta qo'lini kesgan bo'lardim dedi. Ana adolat. Bu meni qizim, bunga bir boshqacha muomala qilinglar demayapti. Oilasini ham, a'zolarini ummatini ham teng ko'ryapti. Bu hadisni vorid bo'lishiga sabab ana shu Banu Mahzum urug'idan bo'lgan bir hurmatli xonadonda ayoli o'g'irlik qilib qo'ydi. Qo'lini kesmaslik uchun Zayd ibn Xorisani o'rtaga shafoatchi qilib kirgizdi odamlar. Shu qo'lini kesmaylik, qarindoshlari 100 tuyani infoq qilishar ekan deganida payg'ambarimiz aytgan edi. Demak, Rasululloh adolatli bo'lganlar, biz ham farzandlarimiz o'rtasida adolatni qoyim qilishligimiz kerak bo'ladi.
Kunlardan birida Fatima Zahro otasi Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan uy ishlarini qilib yordam beradigan bir xizmatkor talab qildi. Endi jangi jadalar bo'ladi, cho'rilar, asirlar tushadi. Uyiga xizmatkor so'radi. Kimdan? Muhammad alayhisalomdan. Kim? Fatima Zahro. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qiziga: "Ey qizim, musulmonlarni, faqirlarni qo'yib turib, sizga bunday qilib bera olmayman" dedi. Hali musulmonlarda kambag'alchilik, yetishmovchilik bo'lib turgan paytda men sizga xizmatkor hisob bera olmayman yuzga dedi. Bir fikr qilib ko'ringda, birodar. Rasululloh hamma musulmonlarni bitta oiladagidek ko'ryapti. Bitta oila deb ko'ryapti. Modomiki kambag'allar bormi, xizmatchini so'ramayman dedi. O'zini oila a'zolarini boshqa musulmonlardan afzal deb bilmadi. Qani musulmonlarni ustida peshvo bo'lib turganlar ham shunday bir muomala qilganida xalqiga va o'zini farzandlariga. Adolatsizlik fosh bo'lgan joyda barakat bo'lmaydi. Adolat bo'lgan joyda barakat bo'ladi, rivojlanishli bo'ladi. Demak, yosh bolani qalbida hasadni paydo bo'lishini birinchi sababi nima ekan? Birinchi sababi ota-onani mehridan ajralib qolishdan bo'lgan qo'rquv. Ikkinchisi, ota-ona farzandini teng ko'rmasligi. Ota-ona farzandlarini birini ikkinchisidan ajratishligi ham bolani qalbida hasadni keltirib chiqaradi. Ukang sendan aqlli, ukang sendan chiroyli, ukang sendan ko'ra tartibli, akang sendan ko'ra balandaqa. Do'g'rishlik shu akasi yoki ukasiga nisbatan bolani qalbida hasadni uyg'otadi. Bunaqa taqqoslash sindiradi farzandni. Qalbini sindiradi. Bunday qilmaslik kerak. Bu bittasini uzun, bittasini qisqa, bittasini chiroyli, bittasini xunuk deb taqqoslaydigan bo'lsangiz, nima bu o'zi shunaqa bo'lyaptimi? Uni shunday qilgan Alloh, buni bunday qilgan ham Alloh. Ota-ona ayirmasligi kerak. Demak, ikkita sababni aytdik. Birinchi sabab, ota-onani mehridan ajralib qolaman degan qo'rquv hasadni keltirib chiqaradi va ota-onani farzandlarini bir xil ko'rmasligi hasadni keltirib chiqaradi. Demak, farzandni ota-ona orasini ajratmaslik kerak. Chunki farzandlar Alloh taoloning siz bilan bizga bergan hadiyasi. Hadiya bu sovg'a. O'zi umuman farzandni sizning yoningizda turishligi bilan faxrlanayotganligingizni farzand sezsin. Ya'ni bola maktabda eng zo'r o'quvchi. Borganingizda bolangizni deb siz maqtov eshitdingiz. Ko'ngliz tog'day bo'ladi va bola biladi buni. Men tufayli dadam dedi, tribunada o'tirdi dedi. Ota-onalar masni tribunaga o'tkazib qo'ydi-da, ota-onasi u bilan faxrlanayotganligidan o'zini zo'r his qiladi. Endi kichik bola bo'ladi. Ota-ona borib turib, gapi eshitadi. Uyga kelib turib, ota nima qiladi? O'zi ikki chiqqan sen. Tashab qo'yding, ikki chiqib ketdi. Nima endi uni malomat qilasan? Loyida bu. Loyida sen o'zing qish qilib qatirib qo'yding, urushma bu bilan birodar. Bola siz u bilan faxrlanayotganingizni his qilsin. Yetalab yuring. Yetalab yuring ko'chada. Masjidga olib keling. Ilm majlisiga olib boring, solih kishilarda suhbatda o'tirsin, o'rgansin, ta'lim olsin. Agar siz o'rgatmasangiz, hech kim o'rgatmaydi unga. Tushuntirayapman nima demoqchi ekanimni. Siz bilan farzandingiz, u bilan siz faxrlanayotganligini ko'rsin. Ini o'ziga nisbatan ishonchga ortadi. Nariga bolangizni yetalab ketaverasiz. Buni suqib ketaveradi. Yur, futbolga olib boraman. Yur. Va palon joyga boraman. Chunki bu chiroyliroqda, bu esliroqda bu. Nariga orqada qolaveradi. Endi qanday hasad qilmasin akasiga yoki ukasiga? Kim aybdor ekan hasadga? Bir farzandki ota-onasi suyavermaydi uni. Otasini ko'ynini ovlashlik uchun chinida suv ko'tarib keladi. Jinni bir mehr talab, menga bir e'tibor qilsin, shu bilan desa, bor, suv ichmayman. Bak, senga biroz suv olib ketaman, ko'zimga ko'rinma.
Nariga bolasini popalashaveradi. Kelding bo'lib, qoning qanaqa? Qanaqa bo'ldi? Yig'lagin keladi turib. Yig'lagin keladi turib. U go'dak bolada nima ayib? Atayapsiz Allohning hadiyasi. Inson hozir aytayotgan gapim ehtimol quloqlaringizga g'alati tuyular. O'zi shunaqa-yu deysizlar. Inson o'zini bolalarini yaxshi ko'rish kerak. Chunki ular Alloh taolaning nazrida qadri baland. Kim yaxshi ko'rmaydi o'zini bolasini, domla? Yo, hammamiz yaxshi ko'ramiz bolalarimizni. Lekin shariat aytganda yaxshi ko'ryapmizmi? Bu savol, bu savol. Bunga bir jiddiyroq o'ylanib javob berishni kerak bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kunlarda birida minbarda xutba qilayotganlarida qizil kiyimni kiyib, nabiralari Hasan va Husayn yugurib kelib payg'ambarimiz oldiga turishib oldi. Minbarda pastiga. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xutbasini to'xtatib, pastga tushib, ikkala bolasini ko'tarib yoniga olib oldi. Ko'rganmisizlar bir omatda xutba qilayotgan xatib xutbasini to'xtatib, farzandini qo'liga olganligini. Ammo Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday qildilar. Nima uchun? Farzand Allohning nazrida qadri baland ekanligini dars olishligimiz uchun. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozda sajdada turganlarida mana shu nabiralardan bittasi Rasululloh bo'yniga minib oldi. Masjidda Rasululloh qavmga imom bo'lib turgan paytda farz namozda sajdada tursa nabirasiga bo'yniga chiqib oldi. Tasavvur qilinglar-da shu manzarani. Rasululloh sajdadan boshini ko'tarmasdan turaverdilar. Shunda orqada turgan sahoba nima bo'ldi ekan deb kallasini ko'tarmay qarar ekan. Namoz tugaganidan keyin ya Rasululloh, nima bir yangilik bo'ldimi namozga deganida, nabiram bo'ynimga minvoluvdi, o'zi to'yib xolab tushib ketgunicha bezovta qilishdi, xohlamadim dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam farzandga qanaqa muomala qilish kerakligini, men hatto ibodatida qanday muomala qilayotganligini ko'rib qo'ydilar. Yayravoradi bolalarimiz agar o'zgarsak-chi biz. Bizni qilayotgan muomalalarimiz agar hozir sunnatga muvofiq 50% o'zgarib qolsa, yayravoradi bola. Yo, domla unaqa qilsak-chi, boshingizga ish qilib oladi bolalar. Hozirgi bolaga nima turish kerak sal? Sen ko'proq bilasanmi, Rasulullohmi? Bola bo'lgan paytingni eslab, birodar. Sen ham kimni yaxshi ko'rgansan? Qattiq qo'l bo'lgan amaki tog'animi? Yo, yumshoq muomala qilgandimi? Mehr shafqat, muhabbat oilani saodatining siri. Qaysi xonadonda, qaysi oilada mehr shafqat, muhabbat bor bo'lar ekan, bu uy jannatning bir parchasiga aylanadi. Uy juda ham hashamatli emasdir. Ichidagi jihozlar ko'p ham zo'r emasdir. Ammo agar musulmon ota mana shu xonadonda, faqirona xonadonda mehr muhabbatni kechirimlilikni paydo qila oladigan bo'lsa, bu uy jannatning bir parchasiga aylanadi. Muhimmas uyni qanaqaligi, muhimmas jihozni qanaqaligi. Muhimi otani, onani xulqi, axloqi. Kishi o'zini qilgan tasarrufoti bilan, fe'l-atvori bilan odamlarni unga yaqin bo'lishiga sabab bo'ladi. Yoki uni qilgan fe'li, tasarrufoti odamlar undan uzoq bo'lishiga sabab bo'ladi. Xuddi shunga o'xshagandek, farzandlari sizni oldingizga yopishib kelib, yaxshi ko'rib yopisha olmayaptimi? Sizni yaxshi emas otaligingizni belgisi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu nabiralarni ko'yini uchun uyga kelib to'r oyoqlab yurib berardi. Ot bo'lib, tuya bo'lib yurib berardi. Bu nabiralari payg'ambarimizning o'ng tomonidan, chap tomonidan kelib osilib minib olishardi. Muhammad sollallohu alayhi vasallamni. Birodarlar, siz jonimizga fikr qilib ko'raylik-da. Sayyidul Xalq, Habibul Haq, Xotamul Anbiyo val Mursalin, Muhammad sallallohu alayhi vasallam to'r oyoqlab nabiralar uchun yurib beryapti uyda. Ishimiz ko'p, charchab kelganmiz, bandmiz deymiz. Rasulullohning tashvishchalik tashvishimiz bormi bizga? Rasululloh uyga kirganda mukammal ota bo'lganlar. Bat naraqa, bat chiq, nima olib olaymi? O'chir. Achiq bolalaringni.
bu siz bilan bizdan sodir bo'ladigan narsa. Agar Rasulullohni xulq bilan xulqlansak, oilamiz jannatni bir parchasiga aylanadi. Agar shunday muhitni uyimizda paydo qila olsak, Robbimiz siz bilan bizdan rozi bo'ladi. Endi bu uyda shunday bir chiroyli muhitni bor bo'lishligi uyini hashamatli bo'lishi-yu, jihozlarni mukammal bo'lishiga bog'liq emas. Xulqqa bog'liq. Xulqqa bog'liq. Yani hozirgi kunda odamlarda ko'pchiligini g'ami uyda bir yangi bir remont qilib olsa, oshxona solsa, kafil qilib olsa, burushchatga yotqizib olsa, shu. Faqat uyini shaklini, tashqi ko'rinishini ila ziynat edi-yu, bu uyda ichidagi ruhiy muhitni, iymoniy muhitni bor yo'qligi bilan ishi bo'lmaydi. Yosh bolalarda hasad, uni paydo bo'lish sabablari va uni yetish yo'llari haqida suhbat qilyapmiz. Bir ikki dars bo'lsa kerak. Hasad. Imom Buxoriydan keltirilgan hadis, Oyisha roziyallohu anhodan. Ja'a arobiyun ila nabiy sallallohu alayhi vasallam fa qol: "Atuqabbiluna sibyanakum? Fama nuqabbiluhum nahnu?" Faqala nabiy sallallohu alayhi vasallam: "Ava amliku laka an nazaa Alloh min qalbika rahma?" Bir arobi keldi sahroylardan, kelsa payg'ambarimiz nabirasini quchoqlab peshanasini o'pib olib o'tiribdi. "E, sizlar bolalaringizni o'pasizlarmi?" dedi. "Ha, biz bolalarimizni qachon o'pmaymiz?" Payg'ambarimiz aytdilar: "Alloh seni qalbingdan rahmatni olib qo'ygan bo'lsa, men senga nima qilib bera olaman?" dedi. Savol. Oxirgi marta qachon bolalaringizni hammasini o'tkizib peshanasini o'pdingiz? Yo birinchi marta. O'ylab ko'ringda. O'g'ildir qizil kel balam deb qo'lidan peshanasini o'pib bag'riga bosgan paytingizda endi hammasini qator qo'yib turib. Tinchlikmi? Bugun borib shunaqa qilsiz, tinchlikmi dada deydi. Nima bo'ldi deydi. Chunki bola Demak, qalbimizda farzandlarimizga bo'lgan shafqat, mehr, muhabbat Alloh taoloning bizga bergan rahmati ekan. Faqatgina Allohning rahmatiga musharraf bo'lgan otagina, onagina farzandlarini bag'riga bosib, ularga mehr ko'rsatib, peshanasidan o'pa oladi. Eslangda qachon shu ishni qilgansiz? "Ke o'g'lim, peshanangdan bitta o'pib qo'y" desangiz, kattaroq bo'lib qo'ygan. "Adada nima qilasiz, qo'ying" deydi. Chunki bu ish antiqada, agar doim bo'lib kelgan bo'lsa, hech narsa emas edi. Mana hozir farzandlardan so'raylik-da. Qachon oxirgi marta otangizdir, onangizdir shunday borib keling, boshingizni qolab qo'ying deb boshini qolab qo'ygansiz. Keling deb turib oyog'ini qolab qo'ygansiz. Farzand sifatida bir o'ylab ko'ringlar-da. Sizdan nima ketadi? Nimaga shunaqa qila olmaysiz, bilasizmi? Sizni o'zingizda ham o'sha mehr ko'rishlik degan narsada muammo bo'lgan, shuning uchun shart oqizib berib yubora olmaysiz mehrni. Otangizdan hech narsa so'ramasdan shunday kelib oyog'ini qolab qo'ygansiz. Bo'lmagan. Agar bugun bir oyog'ini qolab qo'ysangiz, otangiz aytadi, "Bu narsa kerak shekilli bunga" dedi. Qarang, ikki tomonlamada. Ota-ona mehr ko'rsatsa, boladan ham qaytadi. Shuning uchun birodarlar, daraxtning mevasi shu daraxtni tayiga tushadi. Bola sizga nisbatan mehri zo'r emasmi? Shafqatli, mehribon emasmi? Parvona bo'lmaydimi ustingizda farzand sifatida? Bu sizni qilgan xizmatingiz mukofoti. Bemehrroq bo'lgan buni bolalari deb qo'yadi ota-onasiga. Nimaga shunaqa bo'lgan? Chunki ota-onangiz mehr bermagan. Sizdan mehr ko'rishlik haqqi edi. Haqqini berganingizda sizga ham haqqingizni beradi. Nimaga odamlarni bolalarda qilmasan? Chunki bu seni boling. Al-abun najih arab tilida ota sifatida muvaffaqiyatga erishgan kishi, ya'ni muvaffaqiyatli ota bu shunday otaki, uyiga kirganda uni kirishligini oila a'zolari bayram qilib yuboradi. "Dadam keldi" deb yugurib boradi. Uyiga kelishligi bayram bo'lib ketadi. Hamma xursand bo'lib ketadi. Uyda bir chiroq yonib ketadi. Ota sifatida fashalga uchragan kishi
Bu shunaqa kishiki, ko'chadan kirganda hamma tirqirab haqiqatga qochib ketadi. Xona-xonasiga kirib ketadi. Chunki kiradi, baqiradi, so'kadi, tanqid qiladi, ma'lumot qiladi, bezdirib qo'ygan. Ammo buni aksi bo'lib uyinga kirishing oila a'zolaringa uchun musibat bo'lsa, uyga kelishing bilan hamma o'zini xonasiga ursa, uyga kelib bilan hammani so'roqqa tutsang, baqirib chaqirsang, uydan chiqib ketganingda deb turib uydagilarga bayram bo'lsa, demak sen ota sifatida fashalga uchrading. Muvaffaqiyatsizlikka uchrading. Demak, seni birodar yaxshi ota ekanligini belgisi nima deykan? Farzandlaringa bergan mehringda ko'rinadi. Darsimiz nihoyasiga yetib qoldi. Bir hadisni o'qib tugatamiz inshaalloh. Bu hadis Imom Buxoriyda keltirilgan Anas ibn Malik roziyallohu anhu'dan. Ja'at imratun ila Aisha roziyallohu anha fa'atatha thalatha tamarat. Bir ayol Oysha onamiz oldiga keldi. Oysha onamiz bu ayolga 3 dona xurmo berdi. Hadiya qildi. Bu ayolning yonida ikkita bolasi bor edi. Ikkala bolasiga bir donadan xurmoni berdi, bittani o'ziga olib qoldi. Haligi ikki bola, ikkala farzandi xurmoni shunday yeb olishdi-da, qorni to'ymadi, och onasiga qarashdi. O'ziga olib qo'ygan xurmoni o'rtasidan shunday bo'ldi-da, ikkalasiga yedirdi. Oysha onamiz bundan hayron bo'lib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ga uzoq kirganida xabarini berdi. Shunda payg'ambarimiz aytdilar: "Oma yujibuki min zalik." Ha, buni nimasiga hayron bo'lasiz? Alloh taolo mana shu ikkala bolasiga bo'lgan qalbidagi rahmati tufayli bu ayolni rahmat qildi. Qalbida farzandiga nisbatan rahim shafqat borligi uchun Alloh bu ayolni gunohini kechirdi. Nima sababli? Farzandiga mehribonligi sababli. Demak, ota-onani o'zini farzandiga shafqatli bo'lishi, rahmatli bo'lishi, mehr ko'rsatishligi ulkan amallardan. Ha, otaning ehtimol davlati ko'p pastur. Boy badavlat mastur. Boshqalarga o'xshab sarf-xarajatni zo'r qilib bolalarini erkalata olmagandir. Ammo ularga mehr berishi mumkinmi shu kambag'al ota? Mehr ko'rsatishdan, ularga bir muhabbat ko'rsatishlikdan nima to'sadi? Qachon farzand ota-onaga yaxshilik qaytaradi? Qachon farzand ota-onalarga yaxshilik qiladi? Qachon ota-onasini birida, xayriyatida turadi? Qachon solih farzand bo'ladi? Qachonki otalar o'zlari shu narsani ularga o'rgatsa, bolalarini teng ko'rsa, mehr ko'rsatsa, o'zi solih ota-ona bo'lsa. Chunki daraxtning mevasi shu daraxtning ostiga tushadi. Rahimallohu validan aana ibnahu ala birrihi. Farzandi unga yaxshi. Hasaddan ehtiyot bo'linglar, dedi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Albatta o'tinni olov yegani kabi hasad hasanotlarni yeydi. Kishi mehnat mashaqqat bilan qilgan savob amallarini, mol mulkini sarflashda yo'li bilan topgan savoblarini hasad qilishlik bilan o'zi yo'qqa chiqaradi. Rasululloh aytibdilar, olov o'tinni qanday yeb tugatsa, hasad savob amallarni mana shunday yeb tugatadi. Hasadning ham bir qancha turlari bor. Eng yomoni hasadni. Bu shunday hasadki, shu hasad sizni siz hasad qilayotgan odamga nisbatan yomonlik qilishlikka undaydi. Yomonlik qilishlikka sizni undaydigan hasad hasadni eng yomon yo'li. Masalan, qo'shningizga suv sizning yuzdan o'tadi, krantdan, vodoprovoddan, vintelda shuni bekitib qo'yasiz-da, bilmayman nima yo'qib qoldi ekan suv deb turaverasiz. Unga bo'lgan hasadingiz sizni gunoh qilishlikka majbur qilyapti. Shu hasadning eng yomon turi hisoblanadi. Ikkinchisi, birodagi ne'matni ko'rasiz, hasadingiz keladi. Unda yo'q bo'lsin, sizda bo'lmasa ham mayli. Faqat unda bo'lmasa bo'ldi. Sizda ham yo'q bo'lsin, unda ham yo'q bo'lsin. Uchinchi turi birodaringizdagi yoki bir kishidagi ne'matni unda yo'q bo'lib,
sizga o'tib qolishingni xohlashligingiz. Mana shu hasadni 3 turi bo'ladi, eng yomoni birinchisi. Hasadi sizni gunoh ish qilishlikka undashligi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan bir qancha hadislar bor. Bu hadislar laysa minna deb boshlanadi. Ya'ni bunday odam bizdan emas deb boshlanadi. Laysa minna. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam İmom Muslim Termiziydan keltirilgan hadis aytadilar laysa minna man g'ashsha. Aldagan kimsa bizdan emas. Yolg'onchi odam aldagan kimsa bizdan emas. Al-g'ish bu yolg'onchilik. Yolg'onchilik bilasizlar gunohi kabiralardan hisoblanadi. Laysa minna deb payg'ambarimiz bir narsani aytdimi? Demek shu ishni qilgan odamdan payg'ambarimiz bezorligi, payg'ambarimiz bunday odamdan pokligini e'lon qilayotganligi bo'ladi. İmom Termiziydan keltirilgan hadis İkrima roziyallohu anhu'dan Rasululloh aytadilar: "Laysa minna man lam yarham sog'irona va yuqqir kabirona va ya'mur bil ma'ruf va yanha anil munkar." Bizdan emas. Kim bizdan emas? Kichiklarimizga rahim qilmasa, kattalarimizni ulug'lamasa, yaxshilikka buyurmasa, yomonlikdan qaytarmasa. Mana shu odam ham bizdan emas. Kichkinalarga rahim shafqati yo'q, kattalarni kattadek ko'rib ulug'lamaydi, yaxshilikka buyurmaydi, yomonlikdan qaytarmaydi, hech kim bilan ishi yo'q. Bu odam ham bizdan emas deydi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Keyingi hadis muttafaqun alayh bo'lgan hadis. Rasululloh aytadilar: "Laysa minna man latamal hududa va shaqqal juyuba va da'a bi da'val jahiliyati." Rasululloh aytadilar, musibat yetganda, ya'ni moliga musibat yetdimi, talofat yetdimi, yo bir yaqinlari o'ldimi? Xullas musibat yetganda yuziga urgan, kiyimlarini yirtgan va jahiliyat davridagidek ish tutgan kishi bizdan emas. Sen o'rniga men o'lsam bo'lmasmidi? Kimga tashab ketding? Kiyimlarini yirtgan, sochlarini yulgan, boshidan tuproq sochgan bu jahiliy arablarning fe'li edi. Rasululloh aytibdilar, kim mana shunday jahiliyat davridagidek ish tutsa, bas bu kishi ham bizdan emas. Keyingi hadis Abu Dovuddan Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan rivoyat qilingan. Laysa minna man khabbaba imro'atan ala zawjiha aw 'abdan ala sayyidihi. Rasululloh aytadilar, kim bir ayolni bu ayolni eriga qarshi qilsa, qayrasa yoki qulni uning sayyidiga qarshi qilsa, bas bunday kishi ham bizdan emas. Gijgijlaydigan odamlar bo'ladi-yu, qayraydigan odamlar bo'ladi. Eringiz nima berdi sizga hayotga deydi. Desa, mana qanaqa berdi. Ha? Hech narsa bermabdi-yu. Dading nima berdi senga hayotga? Mana qa, hech narsa olmabdi. Xullas, haligi odam ayolni eriga qayrayapti. Qulni xo'jayiniga qarshi qayrayapti. Mana shu gijgijlaydigan odam ham bizdan emas, deyaptilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Shunaqa odamlar albatta bor. Albatta bor aramızda. Ehtimol bizda ham shunaqa bir sifat bordir. Qarab qo'yaylik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, İmom Termiziydan keltirilgan hadis: "Innar rajula la yatakallamu kalimatan la yalqa laha balan min sakhatillah yahwi biha fi jahannam 70 kharifa." Mana hozir aytdik-ku, bilmagan holda birodi-biroga gijgijlab qo'yishlik bor. Bilmagan holda. Rasululloh aytibdilar, albatta bir kişi özü e'tibor bermasdan turib Alloh norozi bo'ladigan so'zdan bittasini gapirib qo'yadi. Parvo qilmaydi, lekin Allohni g'azablantiradigan so'zidir. Mana shu bilan 70 yilga do'zoxga ravona bo'ladi. Shuning uchun og'zimizdan chiqqan gapga e'tibor beraylik. Gapirayotgan gapimiz ikkita odamning o'rtasini tuzatishmi yoki buzishmi? Bir odam ikkinchi odamga havas qilishlikka undashmi yoki hasad qilishiga sabab bo'lib qoladi bu so'zimiz? O'ylabroq gapiraylik. Chunki e'tibor bermasdan jahannamga 70 yilga ravona bo'lib ketadi. Rasulullohning Jami Sahihdan hadisi: "Laysa minni zu hasadin." Hasadgo'y kishi mendan emas, deyapti Rasululloh. Hasadgo'y kim edi? Boshqa birodar bir yaxshilikni ko'radi-da, shu ne'matni unda yo'q bo'lishini xohlaydi.
özge kelishini xohlasa ham, özge kelishini xohlamasa ham, unda bo'lmasa bo'ldi. Aslida musulmon odam boshqa musulmon birodarlarini qo'lga kiritgan yutuqlarini o'zini yutug'idek qabul qilish kerak. Boshqa musulmon birodarini qo'lga kirgan bir dunyo bir xayriyatlarini xuddi o'zini qo'lga kirgan xayriyatdek qabul qilib xursand bo'lishligi kerak. Ammo bir birodaringizga yaxshilik keldi, sizda yo'q. Uni ko'ra olmayotgan bo'lsangiz, hasadingiz kelayotgan bo'lsa, bu nifoqni bir belgisi. Bu nifoqni belgisi. Endi u mashina olsa, uyli bo'lgan bo'lsa, yoki qandaydir bir sizda yo'q narsaga ega bo'lganda quvonayotgan bo'lsangiz, iymonning belgisi. Hasadgo'y faqat o'zini qiynaydi. Hasadgo'y faqat o'zini qiynaydi. Alloh taolo va ta'avanu alal birri va taqva va la ta'avanu alal ismi val udvan. Yaxshilik va taqvo yo'lida hamkorlik qilingiz. Gunoh va haddan oshish yo'lida hamkorlik qilmangiz. Deb siz bilan bizga buyurdi. Payg'ambarimiz laysa minni zu hasadin dedilar. Hasadgo'y odam mendan emas. Hasad iymonni fasodga uchratadi. Xuddi vaqt sutni fasodga uchratgandek. Turishi bilan achiydimi? Achiydi. Demak, insonning qalbida hasad turgan sari uni iymoniga putur yetkazadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislari imomi Tabaroniydan Rasululloh aytadilar: La yazalun nasu bi khayr ma lam yatahasadu. Hadis qarin. Modomiki insonlar bir-birlariga hasad qilishmas ekan, ular xayriyatda davomiy bo'lishadi. Shunga o'xshagan mazmunda hadislar bor. Bir musulmon ikkinchi musulmonni qonini oqizmabdimi? Demak, xayriyatda ishlari yaxshi buni degani. Xuddi shunga o'xshagandek, insonlar bir-birlariga hasad qilmayaptimi hozir? Qalbi tozami? Demak, odamlar xayriyatda turibdi. Mana hasadga taalluqli bo'lgan qismi darsimizning nihoyasiga yetdi. Bugun endi darsimizning davomi yosh bolalarni tushiradigan yana bir salbiy sifat, g'azab haqida suhbat qilamiz. G'azab zamonaviy tilda nima deyiladi? Hech ikkilanmay aytyapsizlar, nervni. Hamma nervni hozir. G'azab sabablari, yechimlari. Yosh bolani ko'rasiz? Shundek. Sal narsaga portlab ketadi. Sal narsaga nervi chiqib ketadi. G'azablanib ketadi. Bu o'ta xatarli ruhiy ko'rinish. Xatarli psixologik kasal. Ha, g'azablanishlik o'zi yaxshi narsami, yomon narsami? Kerak narsami, kerak emas narsami? Shuni hal qilib olaylik. G'azab insonning tabiatida bor bo'lgan bir sifat. Va bir kishini g'azablantiradigan ish bo'lganda ham, g'azablanmayotganligi ham ne normal holat. Tushunarlimi? Normalni odamda g'azab bo'ladi. Faqat bu normalni odam qayerda g'azab qilish kerak, qayerda g'azab qilmaslik kerak, farqini bilish kerak. Musulmon odamda g'azab bo'ladimi? Bo'ladi. Allohning hududi buzilganda g'azabi keladi. O'zini shaxsiyatiga nisbatan odamlar tajovuz qilsa, o'zi uchun g'azablanadigan o'rinda odamlarni avf qiladi, kechiradi. Mo'min kishi Alloh uchun g'azab qiladi. O'zini shaxsiyati uchun emas. O'zi uchun g'azablanadigan o'rinda mo'min odam odamlarni avf qiladi, kechiradi. Siz bilan bizga har bitta ishda ibrat namuna bo'lgan zot Rasululloh sollallohu alayhi va sallam. Uzot g'azab qilarmidilar? Ha, g'azab qilardilar. Qachon g'azab qilardi? Sahihayinda keltiriladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga o'g'irlik qilgan ayolning qo'lini kesmaslik uchun shafochilik qilib bir kishi keldi. Bu Mahzum urug'idan, Banu Mahzum urug'idan bo'lgan hurmatli ayol edi, hurmatli xonadonning ayoli edi. O'g'irlik isbotlandi, qo'li kesilishi kerak. Allohning haddi jazosi qo'llanishligi kerak.
Şimdi ortaya düşken adam şu Allah'ın hududunu kımeliydi ki yine de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem katlı gazap kıldılar. Çünkü bu kişi Allah'ın hududunu, Allah'ın cezasını kollamasını talep kıldı yine de. Resulullah'ın gazabı şimdi yüzlerinden göründü. Ettiler. İnnemâ ahleke bani İsraîle ennehum kânû idâ saraka fîhim eşşerîf tarakûhû. Bani İsrail'in halak yiyenlerse ne miydi? İçide şerif, hürmetli adam oğurlu kısa cezalamayı koyuvarışar idi. Zayıf, notaman adam oğurlu kısa cezalaşar idi. Allah'a kasem, لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها. Allah'a kasem ki, eğer Fatime bint Muhammed oğurlu kısa, kolunu elbette kesken bulardım. Bana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gazabı geldi. Ne mi için? Allah'ın hududu buzulganlığı için. İmam-ı Tabarani'den Anas ibn Malik radıyallahu anh'dan rivayet kılınken "Mâ râaytu Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem intakama li nefsihi." Hadisini ravisi aytadı, Rasulullah hiç kaçan özünü şahsiyeti için buradan intikam agenini görmedim. Fakat yine Allah'ın hududu buzulganı da intikam alarıydı. Eğer Allah'ın hududu buzulsa katlı gazablanır idi. Bizgi ibret bogan Resulullah Allah'ın hududu buzulganda gazablanır. Bu hadisten kendi hulasa alamız. Bana birkaç hadisler okuduk. Hulasa. Resulullah'ın sünneti gergeçken kişi de gazap buluş gereken mi? Gereken. Elbette buluş gerek. Fakat onun gazabı Allah için buladı. Biz biraderler özümüz için gazablanışımızı çeki yok. Daim özümüz için gazablanamız. Ama Allah'ın hududu buzulgen payıda parva akımı ötüp yetip kalamız köprak orunda. Misal, mahallede kızlar avratlarını aç yürgen bulsa indi mi ötüp yetip oramız. Hiç bu mesela tılim bilen kaytardırken Peygamberimizin münkerde körgende ey, münakırıp yürmegin, üyat boladı, demen koymayımız. Bu söz bilen nasihat kılıçlık hiç kim mankı mıydı? Bunda kımagen de koysa şimdi otası ölüp kalmıyordu. Lekin inleme ötüketi yapsın mı? Hop yapıramıyorsunuz. En kemede kalbiz buna yaman körüyken bu ses şu imanda en bir kişkine körünüşü. Ama günah masiyet diye ilerken körüyken inleme ketekenlikiz Allah sahlasın. Şimdi biz gazabımız mı gibi oladı? Bu nasıl yetamaya kalsak gazabımız geledi. Şahvatımızı kondurmaya kalsa gazabımız geledi. Bir nesil temeye kalsa gazabımız geledi. Bu yaman gazab bu. Bu yaman gazab. Özünü asabileşmeyeler. Çünkü nerv kiletkeleri kayta tikilenmeydi dedi doktorlar. Çünkü köp psikavat kıyan adam, nervini adam tezrak tügeydi. Bana tabiplerde sözlerden gazablanmediyen kişi, gazablanmediyen kişi özünü köp kesalilerden saklaydı. Asaptı, yüreğini, devleğini, kazım kılıçını buzuluşu, aşkazan kesalili, hatta yazva gelen tasarı varken, nirvinli buluşluydu. Sahabalardan birinin malını uğurlayıp ketkenliğine yetişti. Haligi sahabi aytdi ki hatırcam turup parvardigor malını olgan kişi agar muhtoj bo'lganidan olgan bo'lsa mayli Alloh barakali qilgin unga. Mayli, roziman, barakali qilgin unga. Ya'ni kechirdim. Agar haddidan oshib olgan bo'lsa, kerak bo'lmasdan turib o'g'illikni kasb qilgan bo'lsa, bas bu uning oxirgi gunohi bo'lsin. Sonra agar to'yonga ketayotgan bo'lsa, oxirgisi shu bo'lsin, qaytib qila olmay qolsin shu o'g'ligini. Ammo muhtoj bo'lib olgan bo'lsa, bo'yni uzilib ketsin, qo'li o'liginga buyursin. O'sha chiqarib olsak mazzada. Chiqarib mazza qilishlik bitta mazza bo'lsa, Alloh uchun yutib turib, ajrda Allohdan umid qilishlik bu boshqacha mazza. Buni hamma ham totib ko'rgan emas. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan bir kişi so'radi. Bu hadis Abu Davud'dan. Ma yubaiduni
min g'azabillahi azza va jalla. Savol: "Ya Rasululloh, meni Allohning g'azabidan nima uzoqlashtiradi?" Faqala alayhi salatu vasallam: "La taghzab. Innama yuba'iduka min g'azabillahi azza va jalla alla taghzab." G'azablanma. Seni Allohning g'azabidan uzoqlashtiradigan narsa g'azablanmasliging dedilar. Mana shu hadis g'azabimiz kelgan paytda yodimizga tushsa zo'r bo'ladi. Allohning g'azabidan qo'rqamizmi? Qo'rqamiz. Uzoq bo'lishni xohlaymizmi? Xohlaymiz. Nima qilaylik ekan? G'azablangan kishi g'azabi kelgan paytda ahvolini bilasiz. Ko'zlari shunday chaqnab ketgan, tomirlari ishgan, yuzlari qizargan, nima deyotganligini ham bilmaydi. Oilani vayron qiladigan so'zni ham ayni g'azablangan holda aytadi. Gapirib-gapirib oladi, keyin shinagini totadi. Keyin orqaga qaytara olmasdan oilasini boshini toshlarga uradi. Shuning uchun g'azab kishini zaifligiga dalolat qiladigan sifatlardan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Abu Dovuddan keltirilgan hadis, yuqoridagi hadisimiz İmam Ahmaddan edi, İbn Umar roziyallohu anhudan edi. Keyingi hadisimiz Abu Dovuddan: "Man kadama g'aydan va huwa yastati'u an yunaffizahu, da'ahu Allahu yawmal qiyamati ala ru'usil khalaiq hatta yukhayyiruhu fi ayyi al-huri sha' falyakhudha." Kimki bajarishga qodir bo'la turib g'azabini yutsa, g'azabini chatishlikka quvvati bor, imkoniyati bor. Uni g'azablantirgan yo bolasi, yo ayoli, yo qo'lidagi ishchisi. Bemalol zahrini chatishib tursangiz bo'ladi. Shunaqa g'azabini sochishga imkon bo'lib turib, g'azabini tiysa, mukofoti nima? Qiyomat kunida Alloh taolo butun xaloyiqni boshiga chaqirib uni qora ko'zli xurlardan xohlaganini olishga ixtiyor beradi. Nima uchun? G'azabini yutgani uchun. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'radilar: "Ma ta'udduna sur'ata fikum?" Pahlavonlik deb nimani sanaysizlar dedi. Sizlarda oringlarda quvvatli, kuchli, qahramon odam kim? Sahobalar javob berishdi: "Allazi la tasra'uhu rijal." O shunday odamki, hech kim yenga olmaydi uni. Jismonan baquvvat odam atishyapti. Shu odam pahlavon. Faqala alayhi salatu vasallam: "Walakinna sur'ata fikum allazi yamliku nafsahu 'inda al-ghadabi." Bu hadis İmam Buxoriy va Muslimdan, Ibn Mas'ud roziyallohu anhudan rivoyat qilingan. Sizlar pahlavonlikni nima deb hisoblaysizlar? Odamlar odamlarga yengilmaslikni deb javob berdilar. Rasululloh aytdilar: "Haqiqiy pahlavonlik g'azabi kelgan vaqtida o'zini tutib turishlikdir." Hammamizda bor jahl, bunnimiz uchida turadi. Bu kamol mana shu asablarimizni tarang bo'lib ketganligi, qalblarimizni qatib ketganligi, o'zimizni nazorat qilishlikni esdan chiqarib qo'yganligimizning bir belgisi. Chiroyli axloq Alloh taoloning nazdida manzilatimizni ko'taradi. Odamlarning oldida hurmatimizni ziyoda qiladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam u zot faqatgina mohir xatib emas edilar. Xatiblarning ustozi edilar. Xatiblarning sayyidi edilar. Rasululloh faqatgina olim emas edilar. Olimlarning sayyidi edilar. Uzot, mujtahid, mufti, qozi, siyosatchi, qo'mondon edi. Inson bolasi yetishi mumkin bo'lgan hamma cho'qqilarga yetgan zot edi. Har tomonlama mukammal zot bo'lganlar. Ammo Alloh azza va jalla payg'ambarimizni maqtaganida qo'mondonligini, siyosatchiligini yoki bo'lmasam xayri ihsonini aytib turmoqtamadi. Rasulullohni axloqini, xulqini aytib turmoqtadi. Va innaka la'ala xuluqin azim. Qalam surasi. Albatta siz ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam ulug' xulq ustidadirsiz. Sizni zo'r dindorligingiz axloqingizdan bilinadi. Qiyomat kunida tarozini, savob tarozini pallasini
savob pallasini eng og'ir bosadigan amal al-husnul xuluq, go'zal xulq deganlar. G'azablanmaslik ham go'zal xulqda. Maddin deb so'rashgan payg'ambarimizdan. Din nima? Go'zal xulq deb javob bergan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Sözümüz muloyimligi, yuzimiz ochiqligi, bag'ri kengligimiz, axloqimiz go'zal bo'lishi albatta Allohning nazarida ham, odamlarda nazarida ham qadrimizni yuksaltiradi. Alloh taolay aytadi: "Fabima rahmatin minallohi lintalahum walau kunta faddan ghalizal qalb lam faddu min hawlik." Ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Alloh tomonidan bo'lgan bir marhamat sababli ularga, sahobalaringizga yumshoq so'zli bo'ldingiz. Uhud g'azotida Rasululloh jilmaylar deb tayyorlagan 50 ta kamonchisi musulmonlar jangda avvalida g'animalarni yig'ayotganda g'olib bo'lib, payg'ambarimizning buyrug'iga xilof qilib tushib ketishdi. Va mana shu xilof ish qilganligi musulmonlarning g'alabasini mag'lubiyatga aylanishiga sabab bo'ldi. Musulmonlardan 70 sahoba shahid bo'ldi. Mana shundan keyin ham payg'ambarimiz bo'yiga tushib ketgan kamonchilarni malomat qilib urushib so'kmagan. Vaholanki haqqi bor edi. Shuning uchun aytibdi, Alloh tomonidan bo'lgan bir marhamat sababli sahobalaringizga yumshoq so'zli bo'ldingiz. Haqqi bor edi urushlikka, haqqi bor edi g'azablanishlikka, ammo Alloh uchun afv qo'ydi. Agar qo'pol, qattiq dil bo'lganingizda edi, albatta atrofingizdan tarqalib ketgan bo'lar edilar. Shuning uchun atrofimizda odamlarda jamlanishini xohlasak, qo'pol bo'lmaylik, dag'al bo'lmaylik, qattiqqo'l bo'lmaylik. Atrofida odamlar yig'ilishini xohlagan inson mana shu sifatlarni o'zidan yo'q qiladi. Qarang, shuncha fazilatlari bo'lishiga qaramasdan payg'ambarimizni nabiy, rasul, Qur'on egasi, vahiy egasi, shuncha bir axloqi bo'lib turib, payg'ambarimiz mana shu rahimdil, shafqatli bo'lganligini Alloh taolo maqtadi. Endi musulmonlarga shafqatli bo'lishlik, musulmonlarga g'azab qilmaslik, hammasini bir xil yaxshi ko'rishlik albatta yaxshi narsa. Ammo shunday muammo albatta bor oramizda. Bundan keyin ham bo'lsa kerak. Musulmonlar orasidagi ayrim tor doiralarga mansub bo'lib bir musulmon kishi shu doira kishilargagina xos muomala qilishadi. Ularni boshqalardan afzal bilishadi, guruhbozlikka yo'l qo'yishadi. Bu o'zimizni birodar deb qo'yadi. Onochi? Onochi, u seni birodar emasmi? Yo'q. Nimaga? Seni bayrog'ingni tayidamasdi. Sen bu bayroq tayidagi birodarlikni gapiryapsan. Musulmonlarni bo'lishidan boshqa narsa emas bu. Shuning uchun guruhbozlik qilmaylik, birodarlar. Bu faqat musulmonlarda bo'lib ketgan bo'lmaylik biz dunyodan chiqib ketayotganimizda. Bir qil bo'lishiga sabab bo'laylik, bo'lmaylik. Waqfiz janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Alloh taolo Qur'onda Shu'ara surasida aytadi: "Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, o'zingizga ergashgan mu'min bo'lgan kishilar uchun qanotingizni past tuting. Mu'minni ularning oldida qanotingizni past tutavering. Shafqatli bo'lavering. Mu'min bo'lsa bo'ldi. Mu'min bo'lsa bo'ldi." Bir mu'minki u mustaqim. Robbisini manhajidan xabardor. Dinini biladi. Oilasida, ishida islomni tatbiq qilishga harakat qiladi. Aqidasi to'g'ri, axloqi chiroyli. Bu musulmonni siz bilan biz yaxshi ko'rishimiz shart. Chunki payg'ambarimizga Alloh taolo mu'minlarga qanot uzib past tuting degan. Buni o'rniga tor bir doiraga kirib olib, boshqalardan ajralib olib, faqat shu kishilargagina xos muomala qilishlik musulmonlarni emas, shaytonni xursand qiladi. Aqlli odam hayotda farovon, saodatli yashashlik uchun g'azab sabablarini hammasini muolaja qiladi. Yosh bolada g'azab sabablaridan birinchisi qorni ochligi. Ovqat vaqtida bo'lmasa, endi bir sabri yo'q. Jahli chiqib ketadi. Demak, birinchi sabab qorni ochligi.
Şu masalanı hal qilib qo'ying, ovqatni vaqtida tayyor qilib qo'ying, qoni to'q bo'lsin, g'azablanmaydi. Kasallik. Tishi og'rigan bo'ladi, qoni og'riyotgan bo'ladi, dada doktorga borib keling, tishim og'riyapti desa vaqti yo'q. G'azabiga sabab bo'ladi. Doktorga borib qo'ying. Qattiqqo'llik, xorlash. Bolani doim shiddat bilan ushlash, bolaga doim qo'pol muomalada bo'lishlik uni g'azabli bo'lishiga sabab bo'ladi. Yana otani o'zini ham doim nervinli bo'lib yurishi bolaga ham albatta yuqadi. Shoir aytadi: "Iza kana robbul bayti bit-tabli dariban, fashimatu ahlil bayti kullihim raqs." Childirma chertish otaning fe'li bo'lsa, farzandlarning fe'li albatta raqsdir. Ota doira chertilgan bo'lsa, bolalar raqqos bo'ladi. Ya'ni ota doim nervinli, doim asabiy bo'lib yuradigan bo'lsa, qush inida ko'rganini qiladi. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين ده مرحمت قلاد الله تعالى او تقوادار ذاتلر kimler ular yaxshi yomon kunlarida infoq ihson qiladigan g'azablarni ichlariga yutadigan odamlarning xato kamchiliklarini avf etadigan kishilardir Alloh bunday yaxshilik qiluvchilarni yaxshi ko'radi g'azabini yutadigan odamlarni kechiradigan g'azabingizni yutdingiz kechirdingiz Bo'pti deb qo'ydingiz. Bo'pti deb qo'ydingiz. G'azabni yengishlik yo'llari. G'azabni yengishlik yo'llari. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu masalada aniq 4 ta ko'rsatmani berganlar. G'azab keldi, nima qilish kerak? Birinchisi, g'azablanib turgan holatingizni o'zgartirishingiz kerak. Tikka turganingizda g'azabingiz kelayotgan bo'lsa, o'tirib oling. Idza g'adiba ahadukum wa huwa qoim falyajlis dedilar payg'ambarimiz. Agar sizlardan biringiz tik turgan holida g'azablanayotgan bo'lsa, bas o'tirib olsin. Agar undan g'azab ketmasa, bas yotib olsin. Chap o'tirib oldingiz. Qo'rqib ketadi ro'pada nima bo'ldi ekan. Yashab yotib oldingiz. Biz tajribada qo'llamaymiz. Bu baqiraveramiz, dottaveramiz, lekin tikka turaveramiz. Chap o'tirib olingda. Bo'lmasa yotib oling. Ikkinchi ko'rsatma, tahorat qilish. Rasulullah aytadilar, Abu Davuddan bu hadis, innal g'azaba minash shayton. Albatta g'azab shaytondan. Albatta shayton olovdan. Olov suv bilan o'chiriladi. Agar sizlardan biringiz g'azablansa, bas tahorat qilsin. Qana qilib chidaysiz-da, shat chiqib ketib tahorat qilgani. Bir ikki marta tahorat qiling-da, ko'rasiz. Rasulullah aytdimi, demak dori bo'ladi bu. Uchinchidan sukut qilish. Iza g'aziba ahadukum falyaskut. Imom Ahmaddan. Agar sizlardan biringiz g'azablansa, bas sukut qilsin. Qiyin. Uchinchini aytdi payg'ambarimiz. Pahlavon kim? Pahlavon g'azabi kelganda o'zini tiygan odam. Chunki jahl ustida aytilinadi eng yomon gaplar. Har bitta aytgan gapingiz zahardek, bombadek portlab chiqadi tilingizdan. Shuning uchun aytish kerak, "Ey xotin, meni jahlim chiqqanda indamay turgin." Xo'p, endi indamay o'chirmayapti. 4-chi ko'rsatma, agar shunaqa bo'lavursa, uydan chiqib ketishlik. Bir yo'l emas, kastimda olib. Shu g'azab holatida shart tashqariga chiqib ketishlik. Chunki o'tirsangiz ham bo'lmayapti, yotsangiz ham bo'lmayapti, tahorat qilsangiz ham, jim tursangiz ham bo'lmayapti. Yo'li nima ekan? 4-chi ko'rsatma nima ekan? Ko'chaga chiqib ketishlik. Toki g'azabdan tushing. Ogoh bo'ling dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam. Albatta g'azab odam bolasi qalbida turgan cho'g'dir. O'sha g'azabi kelganida ko'zi qizarib, jon tomirlari shishganiga qaramaysizlarmi? Kim ana shundan biron narsani o'zida his qilsa dedi Rasululloh, albatta yerni lozim tutsin dedi. Ya'ni o'tirib olsin, harakatga kelmasin. Birodalar, otalarning zimmasidagi eng muhim narsa bu farzandlarning tarbiyasi. Yuqorida aytib o'tilganlarda ma'lum bo'ldiki, farzandlarda o'zini nuqsonli his qilish bo'ladimi? Hasad bo'ladimi? G'azab bo'ladimi? Qizg'anchilik, baxillik bo'ladimi? Sababi kattalar. Yo ota-onasi, yo unga tarbiya berayotganlar.
Şunun için terbiye bilen şugullanırken adam terbiye ilmiden haberdar buluş gerek. Bilimli buluşluğu gerek. Buralar elbette bu uzak mehnetini talep kıladı. Farzan terbiyesi. Meşakkatini talep kıladı. Lekin işe ne olayım? Bana şu mehnet meşakkatke sabır kısız. İslam talep kıgendek balayıza terbiye kısız. Bu mehnetlerinizde özünüz razı olup getirsiniz. Neçin yıl yaşaysınız? 30 yıl kıyandır, 50 yıl kıyandır, 60 yıl kıyandır. Lekin ana şu mehnet meşakkat kılıp farzandizi, fahimli, bilimli, takvali, halim, güzel, hulk egesi ekenliğini körgenizde her karagenizde közüz huneydi. Her karagenizde közüz huneydi. Adamlardan fakat rahmet oberadı sizge. Ve dünyadan çıkıp getirkenizde arkayızdan sevap cönet adıyan adam kol ekenliği. Sizi kalbizi huzur bağışlaydı. Bekarga yaşamaganingizni özünüz guvoh bo'lasiz. Kimda agar shunday bir farzand bor bo'lsa, bu odam juda ham boy ekan. Katta xazinasi bor ekan. Bu farzand sizni abadul abad rohatga yetishingizga sabab bo'ladi. Shunaqa bolangiz bor bo'lsa, boysiz. Endi bunaqa bolani o'zimiz tarbiya qilmasak, biroq tarbiya qilib bermaydi bizga. Shuning uchun har qancha qiyin bo'lmasin, har qancha uzoq vaqt talab qilmasin, sabr qilaylik, mehnat qilaylik. Alloh taolo shu farzand sababli ikki dunyoyimizni saodatli qiladi. Bu darslarimizda yosh bolalarda uchraydigan psixologik kasalliklar, o'zini nuqsonli his qilish, hasad, g'azab, bularning sabablari, yechimlari haqida suhbat qilgan bo'ldik. Inshaalloh keyingi darsimiz bolalarni ijtimoiy tarbiya haqida bo'ladi. أقول قولي هذا وأستغفر